Bu ayol farzandlari bilan AQShning Virginia shtatida yashaydi. Vatanim Xitoyda deydi u. Meni ikki narsa kutayotgan edi. O'lim yoki umrbod qamoq. I don't think men Amerika kep qilaman deb o'ylab baxmagan, chunki men Misrga kep bo'lgandan xotirjam yashasam bo'ldi deb o'ylagandim. Mehrigul Tursun Shinjon viloyatida Uyg'ur oilada tug'ilgan. Avvaliga televizion reklamalarda modellik qildi, so'ng eksport bilan shug'ullanuvchi Xitoy firmasida ishlab, musulmon mamlakatlarga sayohat qiladigan bo'ldi. Keyinchalik Misrga o'qishga jo'nab ketdi. Turmushga chiqib, farzandli bo'ldi. 2015-yilda onasini ko'rish uchun Xitoyga qaytdi. Men shu vaqtdan qatqa vaqtim 3 balamni yetib olgan, ammo shu ayrimdilar Meni üç balamdan tatib olib, ayrimdan 3 soat suva so'rash orqaliqlam shu og'zimni chaplab, qulam qo'yilib, xaltaga yozib shuyadilam, turmoq ketdi. BMTga ko'ra, qayta tarbiyalash lagerlarida musulmonlarni e'tiqodidan voz kechishga majburlashadi. Xitoy rasmiylari bu yolg'on deydi. Mehrigulning hikoya qilishicha, uni ayg'oqchilikda ayblab, qiynoqqa solishgan. Shuningdek, e'tiqodidan voz kechmagani uchun azoblashgan. Shu bek urib ketgandan keyin men dedim ya Alloh deb saldim. Lagerda ruhiy bosim ham o'tkazishadi deydi suhbatdosh. They talked to me yesterday your mother. Menga onang ham, otang ham kecha olamdan o'tdi deb aytishdi. Akang va singling qamoqda, bolalaringdan biri boshi yorilib o'ldi, qizing kasalxonada yotibdi degan gaplarni aytishdi. Hech qayoqqa bora olmaysan, yordam bera olmaysan deb bosim o'tkazishdi deydi Mehrigul. Farzandlari kelajagini o'ylab, ayol Xitoy hukumatiga bolalari Misr fuqarolari ekanini, agar biror korxol ro'y bergudek bo'lsa, ikki mamlakat o'rtasida diplomatik mojaro kelib chiqishini aytadi. Farzandlarining fuqaroligi tasdiqlangach, Xitoy hukumati Mehriguldan mamlakatni tark etishni so'ragan. Misr elchixonasi vakillari ayol bilan uchrashganida, unda ham Misr pasporti borligi aniqlangan va shu tariqa Mehrigul qamoqdan ozod etilgan. Keyinchalik ayol Qo'shma Shtatlarga ko'chishga muvaffaq bo'ldi. O'zining nurg'un orzulari batti qalqalam deydigan. Deyanmaganlarning hammasini men oldim. Shuningdek men o'ylab ketishdim burun, men ashlarning ovozi bo'lib dunyoga mushunda zulm uchrayotdi edi. Mehrigul Tursun AQSh qonunchilari bilan uchrashib, boshidan o'tganlarini aytib berdi. Kongressdan Uyg'ur xalqiga yordam berishni so'ramoqda. Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.